o'quvchilarga ham, sizlarga ham juda zo'r foydali bo'ladi. Hozirgi berayotgan ma'lumotlarimni sizlarga hech kim tekinga bermaydi. Ya'ni qanaqa hisob-kitob qilishni sizlarga sразу sodda yo'lni o'rgataman. Ya'ni qiyinchilik, aytaylik, qanaqadir qiyin narsalar hech qachon bo'lmaydi. Hech qanaqa diagrammalar, hech qanaqa kosinus, sinusli ishlar bo'lmaydi bizda. Bizda просто sizlarga chiroyli hisob-kitob qilishni o'rgatib qo'yaman. Ya'ni risk management o'zi bu nima? Va risk menejmentni nima uchun biza 100% daromadga chiqish uchun manbai degan ma'noni ishlatamiz bu terminga. Xo'p, nimaga 100%lik? Hozir video davomida, dars davomida sizlarga bu narsani tushuntirib o'tib ketaman. Buni o'zi nimaligi haqida gaplashib olaylik. Risk management bu, mana o'zi nomi bilan risk management. Boshqacha nom bilan tavakkallik, ya'ni bizning ishimiz tavakkallik bilan bog'liq. Ochayotgan zerkamiz, qilayotgan ishlarimiz hammasi tavakkal bo'ladi o'zida. Qaysi ma'noda? Baribir bitta risk ko'ramiz deymiz-ku. Shunaqa narsada bo'ladi. O'sha narsani to'g'ri boshqarish. Ya'ni menejment boshqaruv, ingliz tilida tarjima qilinganda risk bu o'zingizlar bilasiz risk nimaligini. Riskni to'g'ri boshqarish, ya'ni qilayotgan riskimizni, qilayotgan tavakkalimizni to'g'ri boshqarish. Uni ham to'g'ri boshqarish mumkin. Qaysi ma'noda? Misol uchun, ko'pchilik offline biznesni o'zini olsak, offline biznes turi bilasizlar, ancha qiyinroq va kattaroq summa talab qiladigan biznes turlaridan biri hisoblanadi. Offline biznesda bizda mana bunaqa tema bor. Ya'ni biz qanchadir miqdor risk qilamiz-da va qanaqadir proyekt bo'ladi. Aytaylik, bitta biznesimiz yaxshi ketyapti. Biz aytaylik 4 ta biznes plan bor. 4 ta biznes plan bor. Xo'p, qaysi biriga imminent risk qilish kerak? Birinchisiga, ikkinchisiga, uchinchisigami? Bu narsani hech kim oldindan bilmaydi, qaysi biri zo'r o'xshab ketishiga. O'shaning uchun bizdagi bor summani aytaylik 4 qismga bo'lib risk qilamiz. Ya'ni aytaylik bizda $100,000 pul bor. $100,000 pulni endi biznesga kichkina summalar kirmaydi. $100,000 pulni 4 ga bo'ldik. Ya'ni $25,000 dan tushdi. Va $25,000 dan, ya'ni men buni qilib chizaman, 25,000, mana 25,000, 25,000 и 25,000. Как бы грубо говоря, biznesimiz bo'ldi. Endi qaysi birini, 4 ta biznes bor edi. Birinchisi aytaylik, qanaqa biznes? Xo'p, ustachilik, ya'ni mashinani tuzatib, o'sha mashinani грубо говоря, o'shanga zapchasilar, o'shanaqa narsalar, endi ozgina risovaniyada ozgina yuraman, noto'g'ri tushunmaysizlar. Mashina ustachilik. Bu birinchi biznesimiz. Ikkinchi biznesimiz esa bu уже ovqat masalasida. Ya'ni bundoq qilib vilka chizaman bu yerga. Noto'g'ri tushunmaysizlar, aytdim sizlarga, risovaniya bo'yicha yo'qroqman. Ovqat biznesi. Uchinchi biznes turimiz esa bu уже gostinitsa biznesi. Ya'ni qanchadir miqdor gostinitsani arendaga olibmi yoki aytaylik boshqa temalardan o'sha gostinitsani 25 minglik o'sha gostinitchni biznesga tiqdik. Chunki hozir turizm rivojlanyapti. Odamlarga nima kerak? Ko'p turistlarga imni gostinitsalar kerak. Xo'p. Va oxirgi $25,000 summamizni biza xo'p, misol uchun kompyuterga sarfladik deylik, o'sha kompyuterlarni terib, kompyuterlarni sotishga sarfladik. Mana oxirgi $25,000. 4 xil biznes turimiz bor. Nimaga men bunaqa cho'zib ko'rsataman? Chunki sizlarga ancha tushunarliroq bo'ladi va bu sohaga endi kirib kelganlarga ham risk menejmentda важныйлigi tushunarli bo'ladi. Endi 4 ta biznes turi bor. Qaysi biri gullab zo'r bo'lib ketishiga hech kim garantiya bermaydi. Ya'ni mashina ustachiligimi, restoran biznesmi, otelmi yoki kompyuterning sohami qaysi rivojlanishini zo'r bilmaydi hech kim. Hammaning o'zgarish trendi bor. Misol uchun, turist ko'p vaziyat, bizda ko'pincha turistlar bahorda ko'payadi, yozda ko'payadi. Chunki yozda kanikul berishadi ularga, bahorda bizda tabiat chiroyli bo'ladi. Mana shu vaziyatda. Kompyuterni biznes bu aytaylik, kompyuterni biznes bizda unaqa o'lmaydigan biznes emas-ku, lekin unaqa ko'p tez rivojlanib ketadigan biznes ham emas. Chunki bizda oldingi yillar kompyuter degan tushunchadan, ya'ni kompyuter degan moslamadan juda kam foydalanishadi. O'shaning uchun bu ham ozgina krayniy variant. Restoranni biznes, ya'ni oziq-ovqat biznesi juda zo'r biznes. Bunda juda zo'r rivojlanish bor, lekin tarafi bor. Ya'ni bunda konkurensiya kuchli. Ya'ni bunda sun'iy konkurensiya ham bor, bunda искусственный, bunda hamma konkurensiyalar bor. Ya'ni bunda restoran biznesda rivojlanib ketish uchun siz ham marketingda ham sotuvda ham narxlarni ham sifatda ham restoran o'ziga ham juda katta finansiyerlarni olib kirib berishingiz kerak. 25 ming o'zi bilan siz chiroyli restoran biznes qila olmaysiz. Mashina ustasida ham xuddi shunaqa vaziyat pashti. 4 ta biznes pashti bir xil veriyatность bor. Ya'ni har bittasini o'sib ketish veriyatности 25%, ya'ni 4 ga bo'ldik-ku biz 100% da. Endi aytaylik, bizda shunaqa vaziyat bo'ladi. Aytaylik, bitta imенно restoran biznesda biz konkurensiyada yutqizdik. Ya'ni boshqa finansiyerlarni qila olmadik.
Ateli biznesda ham turistlik kelmadi, o'xshamadi. Uzr. Hop, kompyuterni biznes ham bizda o'xshamadi va o'xshab qolgan biznes bizda faqat mashinali biznes bo'ldi, ya'ni ustachilik. Hop, biza $25,000 bunga investitsiya qilgandik va bu investitsiyamiz 1 yilda, qaranglar, 1 yilda $25,000 investitsiyamiz o'ziga endi unaqa foizli yo'q-u, lekin 25,000 rubl olib keldi. Ya'ni общий balansimiz 50 k bo'ldi. 1 yilda davom buni srogini, vaqtini. Hop, endi mana men xuddi shu biznes endi o'xshaganini tushunasizlar. Bundan ikkita qilib qo'yasizlar. Ya'ni bundan ikkita bo'ladida 25 dan bo'lasizlar. Bular ham 1 yilda 50 olib kelyapti, общий 100. Ya'ni 100 k dollaringlar mana men menga risk qilgan, mana 3 ta biznesga, 4 ta biznesga risk qilgan $100,000 уже 2 yilda, 1 yilda 2 yilda qaytib keldi уже mana bu sizlarga. Endi bu oddiy offline biznesda, summali, katta summali biznesda risk plani deyiladi. Bu riskovniy sabab, chunki har bitta ideyaga, har bitta именно biznes planga biz 25% ni risk olamiz. Ya'ni $100,000 25% 25,000 bo'ladi. O'shaning uchun har bitta biznesga 25% ni risk olamiz. Mana biznesim sirasi bankrot bo'ldi. Tushundinglar? Bu oddiy offline ko'rinishi, ya'ni shuncha chizib nima qilib berdim. Noto'g'ri tushunmanglar, просто sizlarni tushunishingiz uchun bo'ldi bu narsalar. Endi bu narsani bizda onlayn varianti ham bor. Ya'ni biz endi bizning biznesimiz, bizning depozitimiz u, ya'ni o'zimiz boshqarayotgan summalar bizning bozordagi depozit qilgan summamiz bizning biznesimiz bo'ladi. O'shaning uchun biz o'sha biznesni boshqarishimiz kerak. Ya'ni uni boshqarish uchun qaranglar. Misol uchun, misol tariqasida keltiraman. Liboy bitta summa, aytaylik, hammada bor summa depozit. Hop, hammada bor summa $100 olamiz. $100 balans, to'g'rimi? Hozir biz $100,000 dan biznes, $100 ga offline biznes boshlab bo'lmaydi umuman. $100 balansda oldik biz. Depozit $100 bu vaziyatda. Endi buni risk planini tuzib chiqamiz biz hozir sizlar bilan. Hop, men buni bundoq 40 ta 20 qilib qo'yaman yoki sizlar ko'rinishga 22 qilib qo'yaman, mana cho'tka ekan. Buni risk planini tuzib chiqamiz. Risk plani qanaqa bo'ladi? Hop, bizga kerak narsa bu depozitni tushundik. Qancha risk qilishimiz muhim bizda. Agar biza goldda ishlasak, e'tibor beringlar, goldda ishlasak, goldda e'tibor bergan bo'lsanglar, faqat hozir ancha volatilность ko'paygan va oldingi misol uchun bizning 20 pip stopimiz hozirgi 40-50 pip stop bilan teng bo'lib qolgan. Volatilность yuqori bo'lgani uchun. Ya'ni eski kumushi va hozirgi goldda почти bir ровный bo'lib qolgan ikkalasining volatilnosti. Endi hozir sizlar bilan o'shanga qancha risk qilishni ko'rib chiqamiz. Agar bizning stopimiz 50 pips bo'ladigan bo'lsa, biz agar bu сделкаga 2%, 3% endi o'zining logikasi bor tradingda. Ya'ni depozitdan 1-2% risk qilish kerak deyilgan. Agar biz $100 dan 1% risk qilamizdak, bu degani $1. Atilla qo'yamiz. Endi 50 pipsga stop qo'yish uchun biz necha lot ochishimiz kerak degan savol bor-da. Tillada shunaqa lot hajmidagi yurish, dollarda yurish hisob-kitobi bor. Ya'ni 10 pipsda sizlar bilan hisob-kitob chiqamiz bu narsani. 10 pips, ya'ni 1 punktda bu narsa 1 lotda tilla. Tak. 1 lotda tilla $100 yurib beradi. $100lik yurish qilib beradi. Ya'ni bu 10 pipsda bu. Xo'p, endi mana shu narsa 0.1 lotda esa $10lik bo'ladi. 0.01 lotda esa mana shu narsa tak 0 yo'q, uzr. $1lik bo'ladi. $1lik harakat bo'ladi. Mana bu 10 pipsga. Endi xohlasanglar 1 pipsga o'zingizlar hisoblab olaylik, 100 pipsga o'zingizlar hisoblab olaylik. Endi stop bo'lsa 50 pips deyapman. Risk qotgan summamiz $1 bo'lishi kerak. 50 pips. Xo'p, 10 pipsga bizda eng kichkina lot, mana eng kichkina lotda, ya'ni 0.1 lotda 10 pipsga yursa $1 bo'ladi. Bizda 50 pips stop. Bu degani $5 stop bo'ladi. 0.0 именно $1 zarar bo'lish uchun biz 0.0.02 da ochishimiz kerak. Ya'ni 0, ikkita 0 va 2. Bizda eng minimal lot 0.1, ya'ni kichkinasi shu. Undan kichkinasi yo'q. Bu degani misol uchun sizga aytaman, aytaylik siz soat olib sotmoqchisiz, soat olib sotmoqchisiz. Soat olish bo'yicha eng minimal kolичество, ya'ni eng minimal hajmda nechta sotib ola olasiz? Bitta dona. Yarimta soat olib sotib bo'lmaydi-yu, bitta dona sotib ola olasiz. Bizda tradingda 0.1 lotimiz mana shu soatni bitta donasi bilan teng bo'ladi, грубо говоря. Xo'p. Bu yerda 0.1 lotda сделка ochsak, hozir mana bu сделкамizga aytaylik 50 pips stop bo'ladi, bu degani $5 zarar degani. Уже biz 1% emas, 5% risk qilamiz. Nima qilish kerak o'shaning uchun desanglar, depozit kichkina bo'lgani uchun biz iloji boricha agar $100lik balansinglar bo'lsa, har bitta bitimga
Примерный risk 3-5% tashkil qilsin. Mana. Bu tajribasi kam, hali bu sohada tajribasi yo'q, lekin savdo ko'rmoqchi bo'lgan savdogarlar uchun risk plan, ya'ni примерный risk plan 3-5% bo'lishi shart. Bu majburiy narsa bu narsa. Bu degani nima degani? Bu degani endi bu analizga qaraydi bu narsa. Mana risk bizada bor. Xo'p, endi qaranglar, bitta narsani esingizdan chiqarmanglar. Riskni tushundik, qancha risk qilishimizni tushundik. Endi o'zimizda analiz bilan, o'zimizning bilimimiz bilan analiz qilamiz-ku. Bizda risk and reward degan narsa bor. Ya'ni mana bunaqa tushuncha bor. Sizlar bilasizlarmi yo'qmi? Hozir tushuntirib beraman. Risk and reward bu nima? RR deyiladi bizning tushunchamizda. Tradersga bu slang deyiladi. Biz o'zim ham misol uchun sizlar paytinglarda, sizlarning tajribalar, sizda ham misol uchun tajriba yo'q hali. Bu narsani nimaligini bilmaganman, tradingdagi terminlarni bilmaganman. Ahos sekin sizlarga o'rgatib boraman. Risk and reward bu nima? Risk and reward bu соотношение риски и прибыли, ya'ni foyda va zararingizni соотношенияsi, to'g'ri соотношение o'zbekchasiga bilmayman, noto'g'ri tushunmaysizlar. Ya'ni misol uchun siz aytaylik $100 topish uchun, yo'q, mayli 100 haqida gaplashmaymiz, aytaylik $20 topish uchun, biz depozitimiz mana bunaqa, $20 topish uchun $5 yo'qotishga tayyorsiz. Mana. Endi biz 5 risk qilamiz, 20 topamiz, грубо говоря. Endi buni bo'lsak bir-biriga. Javob necha chiqadi bunda? 4. Ya'ni 20 ni 5 ga bo'lsa 4. Bu degani 4 RR chiqadi. 4 risk reward, ya'ni соотношение риски и прибыли bu yerda 4. Endi aytaylik 20 topish uchun biz 10 risk qilamiz. Bu vaziyatda esa risk reward necha bo'lyapti? 20 ni 10 ga bo'lsangiz 2 RR chiqadi. Agar 20 risk qilsak biz, bu vaziyatda bizning riskimiz 1 chiqadi. Mana. Ya'ni 20 yo'qotib 20 topamiz. Грубо говоря, bitta narsadan voz kechib bitta narsa topamiz. Bu vaziyatda bitta narsadan voz kechib 2 ta olamiz. Bu vaziyatda bittadan voz kechib 4 ta olamiz. Tushuntira oldim sizlarga. Buni qatdan ko'paytirish mumkin? Qanaqa bu narsani ko'paytirish mumkin desanglar, bu narsa analiz uslubiylarga bog'liq. Ya'ni qaysi strategiya bilan analiz qilasizlar. Sizlarga o'tib berilgan analizlarni, ideyalarni ko'plari birga 2, birga 3 соотношение, даже 2 ham yo'q orasida 3 RR'lik analiz ideyalarini yaratdik, ya'ni strategiyalarni sizlarga tushuntirib berdik. Xo'p, bu degani siz bitta yo'qotishga tayyor turib, bitta risk qilishga tayyor turib 3x topasiz, ya'ni 3 barobar topasiz. Bu hech qanaqa qimor emas, 3 barobar top garantirovna degan gap yo'q. Prosta tavakkal qilamiz, tavakkal qilganimiz uchun shunga yarasha natijasini olamiz. Ya'ni shunga yarasha rag'batlantirish deyiladimi, shunaqa narsani olamiz. Misol uchun $100 dan kechamiz, 300 topamiz, грубо говоря. Endi topamiz siz mana bunaqa birdan, misol uchun bitta risk qilamiz yo'qoladi, bitta risk qilamiz yana yo'qoladi, 3-marta risk qilamiz уже topdik. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni birdan ko'p yo'qotganimizdan keyingi natijasi bo'ladi, baribir qiyin kunlardan keyin ham baribir yaxshi kunlar chiqadi. Bunda ham xuddi shunaqa. Ya'ni bizning sohamizdan adashtirmanglar. Misol uchun bizda ko'pchilik bor-da, misol uchun oddiy misol tariqasida keltiraman sizlarga, YouTube kanal. Xo'p, YouTube kanalda misol uchun Otabek ham o'zi yurg'izadi. Agar vaqtlari bo'lmasa, o'quvchilar bor, ya'ni shogirdlar bor, ular bor, yurg'izib turishadi. Xo'p, hozir ko'rishingiz mumkin, bozorda volatilность juda yuqori, ya'ni stop loss ancha kattarib ketgan. Stop loss hozir 40 pips bo'lgan, oldin 20-30 edi, hozir 40 bo'lgan. Nimaga? Chunki bozorda volatilность katta, bozor kumush bilan почти bir xil yuryapti, грубо говоря. Oldingi tillar bilan hozirgi tillarni qaranglar, вообще katta, sonli kattarib ketgan. 1 minutga 30 stop qo'ysangiz, hozir 20-30 pips, 40 pips bo'lib ketyapti. O'shaning uchun o'sha narsani hisobga ham olish kerak. Misol uchun o'sha YouTube kanalda упоминать qildim. Nimani? Ko'pchilik stabillikdan lish bir tezroq pul topsa, lish bir tezroq boyib ketsa, tezroq pul topsa. Sizlarga primer tariqasida keltirdim. Nimani? Sizlar bitta pulni, mana oddiy misol, o'zingizlar ham juda yaxshi bilasiz, o'rgatishim ham shart emas bu narsani sizlarga. Oddiy misol tariqasida aytaman sizlarga. Tez kelgan narsani shunaqa tez ketadi, o'zingizlar bilmay qolasizlar. Buni o'zingizlar juda yaxshi bilasizlar. Pul topib ko'rganlar biladi bu temani. Misol uchun $1000 bir kunda keldimi sizga, ikkinchi kuni o'sha $1000 yo'q qoladi. Qanaqadir sabab chiqadi, siz bilmay qolasiz u sababi chiqqanini, shuni ketib qoladi. Siz bilmay qolasiz qayerdan chiqqanini. Endi bu narsa yaxshilik bilan, bu narsa yomonlik bilan keladi bu narsa. O'shaning uchun iloji boricha harakat qilinglar stabillikka erishishga. Misol uchun aytaylik, haftalik statistika bo'yicha mana haftada 5 kun bor, 5 savdo kuni bor. 5 savdo kuni bor.
Xo'p, 5 savdo kunida kuniga 3 ta ideya tashlab, ya'ni 2 tadan ideya tashlansin. Endi bir xil payt 3 ta tashladi, bir xil payt 4 ta tashladi, bir xil payt 2 ta. Aytaylik, shunaqadan 3 ta tashlansin, 3 ta 3 kun tashlansin, 2 ta 2 kun tashlansin. 3 ta 3 kun tashlangan, xo'p, 3 ta 2 kun tashlansin bizga ideya, именно signal. Xo'p, 3 ta signal tashlangani, именно 3 ta signal tashlangani, xo'p, примерно 2 ta signal tashlangani, uzr. Xo'p, 3 ta 6 ta signal bo'lar ekan 2 kunda va yana 3 kun, bu ham 6 ta. Общий hisobda 12 ta chiqyapti. Ya'ni bir haftani 12 ta, 5 savdo kunida bizda 12 ta signal chiqyapti. Грубо говоря, endi yaxshi hafta bor, yomon hafta. Yomon hafta deganda zarar yo'q, просто foyda kamroq hafta bor, foyda ko'proq hafta bor. Birinchi hafta aytaylik, birinchi hafta foyda kamroq bo'ldi. Ya'ni 12 ta signal berildi, 12 ta signaldan грубо говоря 12 tadan nechta? 7 ta stop, ya'ni 7 ta stop, 5 ta TP bo'ldi. 5 ta TP bo'ldi. Xo'p, endi signallarni agar yaxshilab e'tibor bergan bo'lsanglar, win rate degan narsa, ya'ni win rate degan narsa bu yerda qiziq emas. Mana win rate bu yutuqlik biza примерно bir 60% minusdamiz. Ya'ni 60% win rateimiz zararda, 60 ga 40, 70 ga 30 bo'lyapti. Ya'ni 60% zarar, 30% 40 bo'lyapti. 40% foyda bo'lyapti. Lekin signalandagi risk reward, ya'ni har bitta signal yurib berishi kamida 1 ga 3, 1 ga 4 bo'lyapti. Endi riskka qarab 1 ga 3 соотношениеda yopilsa ham har bitta ideya 1 ga 3 соотношениеda yopilsa, 5 ta take profit degani 1 ga 2 ham bor u yerda orasida. 5 ta take profit degani bu degani 3 соотношениеdan 15 ta degani. Ya'ni bitta risk olamiz, 3 ta topamiz, грубо говоря. Tushundinglar? Win rate bo'yicha, risk reward bo'yicha. 15 risk reward degani 7 ta stop loss, bu 7 ta stop loss bo'ladi. Ya'ni misol uchun $10 risk qildikmi bitta nimaga, ideyaga, bitta signalga $10 risk qildikmi, $70 yo'qotamiz. Chunki 7 ta stop loss bo'ldi. Har bittasiga 10 ta risk olamiz-ku. Aytib o'tgandek, bitta risk olamiz, 7 ta topamiz, 3 ta topamiz. Ammo bitta biza bitta risk oldik. Xuddi shunaqa vaziyatga o'xshab $10 risk oldik, biz bitta tepa oldik. Nima bo'ldi? 3 barobar ko'paydi. Ya'ni $10 risk oldik, уже $30 topamiz. 30 dan 5 ta esa qancha bo'ladi? $150 bo'ladi. Общий statistika bo'yicha $70 zarar, $150 foyda, общий 80 pribylda chiqamiz. Mana manba stabilность, ya'ni bu hafta mana shunaqa yopildi deylik. Mana manba stabilность deyiladi. Sizlar o'ylamanglar, stabilность degani bu mana bunaqa narsa, ya'ni bizning ham aqlimiz bor, bizning ham kallamiz ishlaydi. Nimaga? Hozirga misol tariqasida keltiraman-da. Bizning ham kallamiz ishlaydi. Bozorda mana bittan buy berib, mana bittan 20 pips take qo'yib, mana bittan entry qilib, mana bittan 60 pipsga stop qo'yib ishlash aqlimiz yetadi. Take oldi, mana win rateimiz katta, tudda-suyda yopinglar, unaqa. Net, bolajonlar, iltimos, unaqa narsa kerak emas. Real natija bo'lsin. Zarar bormi, zarar ko'rsatilsin. Foyda bormi, foyda ko'rsatilsin. O'ylamanglar, to'shda bu sohada faqat hamma narsa bor bu sohada. Oddiy hayotinglar bilan prosta solishtirib ko'ringlar. Hayotinglarda ham har doim yaxshilik bo'lmaydi, har doim yaxshi kunlar bo'lmaydi. Ozgina qiyinchilik keladi, ozgina sinov keladi. Bu normal holat. Bundan har bitta erkak kishi o'tgan, har bitta o'g'il bola o'tgan bu narsadan. Даже qizlarimiz ham, misol uchun oramizda ayol kishilar bor, даже ular ham o'tgan, даже ular ham juda yaxshi biladi. O'shaning uchun harakat qilinglar, to'g'ri fikrlashga, to'g'ri bu narsani logistika o'ylashga. Prosta o'zingizlarning aqlinglar bor, o'zingizlarning miyanglar bor, boshinglar mana shu narsani, mana shu sohani o'rganib majburlab qo'ydimi, o'zingizlarning xohishinglar bormi mana shu sohani o'rganishga, sirazi istinani o'rganinglar. Ya'ni tradingda faqat $100,000 dan katta summa qilish mumkin, tradingda faqat $100,000 dan 1% risk qilish mumkin degan aqlinglarga ishonib yurmanglar, iltimos. Biza tradingdagi har bitta qo'yilgan teoriya, har bitta qo'yilgan mifni javobini topib berganmiz. Qaysi ma'noda? Yaqinda bittasi chiqdi, $200 da katta summa qilib bo'lish mumkin emas. Bam, $200 o'quvchilar yonida 5,000 qilib qo'ydik. Bir kunda ichida, bir kun emas, bir narsaga $5,000 yechildi. Tushunyapsizlarmi? Kichikroq summa qilyapti, 250 ming yechilyapti. Bolalar yonida emas bu narsa. Yaqinda video qo'yilganda. $250,000 prostaga yechilyapti depozitdan. Endi mif bor. Tradingda exchange brokerida 40 mingdan keyin bloklab qo'yadi, termination qilib qo'yadi, muzlatib qo'yadi, pul uxlatib. Ne, brokerga bu bir tiyin kerak emas. Logично o'ylaylik, iltimos. Exchange brokeri ikkita sertifikati bor. Ya'ni broker ochish oson emas u narsa. O'zbekistonda nimaga brokerstvo yo'q? Chunki hammaning aqliga yetmaydi u summani ko'tarishga. Exchange broker, har bitta broker o'zga yarasha sertifikati bor.
Har bitta gapirgan odamni gapiga ishonib ketavermaylik, ulug' bo'lmaylik, iltimos. Hammamizning aqlimiz bor, hammamiz bekorga grubo gapira qo'ymasmiz. O'sha narsani nagli o'zimizdan haq-huquqlarimizni bilaylik, bo'ldi. Misol uchun Exness brokerni olaylik. Exness broker o'zini hosil bo'lishi uchun hozir Mirror reytingda почти birinchi o'rinda turibdi-da Exness. O'zini ikkita sertifikat olish uchun birinchi realniy nerealniy qoidalarni yaratgan u narsa. Tushunasizlarmi? U sertifikatni o'tish hammaga emas u. Misol uchun oramizda yoshlar bor. Mana misol IELTS degan sertifikat bor ko'pchilikda, to'g'rimi? Yoki aytaylik o'qishimizning imtihonlari bor. Kimdir nimaga kirish uchun imtihonlar bor, oliy ma'lumot olish uchun imtihonlari bor. O'sha imtihonlarda o'tish ham oson narsa emas. Bu ham xuddi shunaqa. Sertifikat olish kichkina narsa emas u narsa. Figня narsa emas u kichik sertifikat olish. Broker agar adashmayotgan bo'lsam, prop kompaniyalar O'zbekistonda prop kompaniya eshitganman, broker eshitmaganman. Prop kompaniya ochish uchun depozitda, ya'ni turgan depozit bilasizlar, turib qotadigan narsa. Uni yechib bo'lmaydi, chiqarib bo'lmaydi. U mabodo bankrot bo'lib ketib qolsa, klientlarga pul qaytarib berish uchun kerak bo'ladi u narsa. Prop kompaniya ochish uchun O'zbekistondagi depozit, ya'ni prop kompaniyaning depoziti adashmasam $2 million bo'lishi kerak yoki 2 yoki $1 million bo'lishi kerak. Endi tasavvur qilib ko'ringlar, qanaqa ular mashinistlik qila oladi? Nima ular sizlarni etiga qarab qolgan joyi bormi? Yo'q, unaqa yo'q unaqa narsa. Logичный bo'laylik, iltimos. O'zimizning stereotiplarni yo'qotaylik, bo'ldi, все. Вообще kichkina narsa. O'ylab ko'rayotgan 100 ming, 200 ming summalar вообще kichkina summa ko'rinadi bu sohada. Oddiy misol tariqasida keltiraman. Mana bizani deb qaysi ma'noda aytayapman? Xo'p. Hozir shunaqa tema tarqalgan treyderlar orasida. Kichkina treyderlar o'sish uchun bu narsa oldin ham bordi, bu narsa oldin boshqacha sferada bo'lardi. Kichkina umuman hech kim tanimaydigan, aprel oyida даже $5 million оборот qilmagan savdogarlar, treyderlar katta savdogarlarga sakrab video olib chiqyapti, katta hype qilib, ana bizda shunaqa narsa trend bo'ldi-yu, gapirib chiqyapti, uni chiqyapti, g'iybat u kerak emas unaqa narsa. $1 million оборот qilgan odam bilan $5 million оборот qilgan odam, u qanaqa raznica bor o'rtasida? Nimani xohlayapti to'la, tushunasizlarmi? O'shaning uchun iloji boricha video ko'rasizlarmi, nimadir ma'lumot topasizlarmi? Maksimalni tekshirib ko'ringlar, ma'lumotni ham, boshqa narsani ham. Broker o'zini bloklab yubormaydi, bu bir. Broker pullarni muzlatib qo'ymaydi. Biz Exness brokeridan общий hisobda 500 mingdan ko'p summa yechganmiz. Yechishni aytolman, просто bu yerda o'zini aytolman. Undan tashqari, undan ham katta summalar mayda qilib yechilgan bu narsada. Sizlarga u chegara bo'lmaydi. Главный chegara nimada? Ko'plar aytadi, 50 ming qilsam, muzlatib qo'ymaydimi? 100 ming qilsam muzlatib qo'ymaydimi? 20 ming qilsam muzlatib qo'ymaydimi? Shotimni olib bloklab bormaydi. Siz oldin o'sha depozitingizni 100 ming qilib ko'ring, keyin qolganini biz hal qilib beraylik, bo'ldi. O'shancha aytamiz. Bizani silkadan o'tsanglar, sizlarda hech qanaqa muammo bo'lmaydi, chunki bizda напрямую Exness o'zi bilan aloqamiz bor. Ya'ni shuncha shot yechgandan keyin baribir Exness o'zi bilan ham aloqamiz bo'ladi. O'shaning uchun sizlarda qanaqadir muammo bo'layotgan bo'lsa, adminga yozinglar Exness bo'yicha, admin sizlarga maksimal darajada harakat qiladi javob berishga. Yana bitta narsani aytaman. Adminga yozinglar, javob kelyaptimi? Spam qilib yozib tashlavermanglar, iltimos. Vaprosik tashlab, uni tashlab, buni tashlab, to'g'risi o'zim ham admin bo'lib ko'rganman paytida. U вообще yoqmaydigan narsa u narsa. Qaysi ma'noda admin sizni ko'rib turib ignore qilmayapti. Просто sizda yozayotganingiz слишком ko'p. O'shaning uchun 1 soatlar ichida bitta nuqta tashlab qo'ying yoki vopros tashlab qo'ying. Ikki savolingizni boshqatdan berib qo'ying. Admin tepada paydo bo'ladi, o'shanda javob beradi. Tushuntira oldim degan umiddaman. Zapisi bo'ladi, обязательно bu narsani boshida yana bitta ko'rib chiqasizlar, gaplarimni yaxshilab eshitib olasizlar. Xo'p, risk menejment masalasi bo'yicha sizlarga risk rewardni nimaligini tushuntirib berdim, to'g'rimi? Sizlar bilimlar bo'yicha bizning risk соотношение risk прибыльimiz 1:3 соотношение bo'yicha analiz qilishni o'rgatdik sizlarga. Endi risk mana 3-5% borda, risk reward 1:3. Xo'p, o'zingizga plan qilib olinglar. Ya'ni kuniga nechta bitim ochaman, haftaga nechta bitim ochaman va oyga nechta bitim ochaman. Misol uchun, kuniga olaylik, kuniga siz грубо говоря 3 ta bitim ochdingiz. Mana 3 ta bitim ochdingiz. 3 ta bitim. Va har bitta bitimga qancha risk olamiz dedim biz sizlarga. Mana. Ya'ni 3-5%. Bu risk ozgina ko'proq, iloji boricha 2% risk qilishga ham harakat qilinglar. Bu risk ozgina kattaroq bo'lib ketib qoldi. Просто sizlarga primer tariqasida keltirdim buni. Kuniga 3 ta bitim, risk 3-5%. Xo'p, endi keyingi tema nima? Har bitta bitimga 3% dan risk qilyapti, to'g'rimi? Ya'ni $3 risk qilyapti. Xo'p, analiz qildik, stop lossingiz aytaylik, kimdadir stop loss 15 pips bo'ladi, kimdadir stop loss 25 pips bo'ladi, kimdadir stop loss 30 pips bo'ladi. Kimdadir
Xo'p, 5% risk qilsak ham har bitta bitimga, hozir sizlarga lotni hisoblash tushuntiraman. Har bitta bitimga 5% risk qilsak, 5% risk qilsak va bizani analiz qilgan stop lossimiz $25 chiqdi. $25, ya'ni 25 pipsga stop qo'ydik. Biza take profitimiz 1 соотношение. Bu 75 bo'ladi. Mana. Xo'p, bu vaziyatda nima qilishimiz kerak? Bu vaziyatda biza 5% risk qilmoqchimizmi? O'sha 5% ga to'g'ri lot hisoblaymiz. Ya'ni agar biz 25 pipsga 0.1 lotda zelka ochsak, mana bu kalkulyator bo'yicha 0.1 lotda zelka ochsak, $2.5 zarar ko'rar ekanmiz. Bizani mumkin bo'lgan risk qilgan summamiz, ya'ni zarar ko'rmoqchi bo'lgan summamiz qancha? $5 edi. Demak, 0.1 emasda 0.2 ochar ekanmiz. Ya'ni bu vaziyatda hamma joyini hisoblab berdim sizlarga. Bu vaziyatda endi lot hajmi bu vaziyatda 0.2 ni tashkil qiladi. Mana 0.2 mana. Ya'ni 0.2 lotda zelka ochsak, biz mana shu ideyaga, mana shu signalga, mana shu именно bitimga $5 5% risk qilgan bo'lamiz. Именно mana shu ideyaga. Endi shunaqa joy keladi, bizning stop lossimiz 10 pips bo'lib qoladi. Endi shunaqa ideyalar ham bo'ladi-ku, to'g'rimi? Kichikroq stop loss bilan. Tekimiz bu yerda 3 barobar 30 pips bo'ladi. Bu vaziyatda biz 5 emasda 3 pips risk qilamiz, ya'ni 3% risk qilamiz bu vaziyatda. Xo'p, bu vaziyatda biz 3% risk qilsak, примерно 0.1 lotda bu narsa $1 bo'lsa, bizga $3 yo'qotishimiz kerak. Demak, 0.3 da kiramiz. Men buni sirasi miyamda hisoblab oldim bu narsani. Xo'p, keyingi vaziyatda aytaylik, bizning stopimiz 50 pips bo'ldi. Shunaqa ideya bo'ldi, 50 pipslik ideya. Va shunga yarasha take profitimiz ham 150 pips bo'ladi. 3 barobar bo'ladi. Va kirayotgan lotimiz 0.1 bo'ladi. Xo'p, men vaziyatda 3% emas, bunda ham 5% risk qilamiz, chunki bir-biriga to'g'ri kelmay qolyapti. Mana shu vaziyatda o'shaning uchun 0.3 emas, 0.5 qilgan bo'lamiz. Mana bunda har bitta bitimga 5% dan risk. Endi shunaqa vaziyat bo'ladi bolalar, eslab qolinglar. Shunaqa vaziyat bo'ladi. Bozorda 3 ta bitim ochsangiz, 3 ta stop loss oladi. Shunaqa vaziyat bo'ladi, 3 ta bitim ochsangiz, 3 ta take profit oladi. Shunaqa vaziyat bo'ladi bir haftada. 2 ta bitim, 3 ta bitim ochasiz, 2 ta stop, 1 ta take. Shunaqa vaziyat bo'ladi, 2 ta take, 1 ta stop bo'ladi. Biz hamma variantini hisoblab chiqamiz. Ya'ni xo'p, 5 kun bormi haftada? Haftada 5 savdo kuni bor. 5 kun mana. Endi 5 kun xuddi shunaqa risk bilan, xuddi shunaqa stop losslar bilan kuniga 3 tadan bitim. Qaranglar. Birinchi kuni, ya'ni birinchi kun mana bunaqa qilib qo'yaman, belgilab o'zimiz uchun. Birinchi kun xuddi shuna 3 ta bitim ochdimda, haftamiz chiroyli bo'ldi. Analiz 2 ta tepa oldim va bitta stop loss oldim. Xo'p, 2 ta tepam, 2 ta olgan take profitim. Mana shu vaziyatda har bittasiga 5% risk qolmadi. Bitta take profit olsa qancha take bo'ladi? 0.2 dan risk qilganim uchun bu vaziyatda biz 0.1 dan risk qilsak $7.5 bo'lsa $15 bo'ladi. Ya'ni bitta take profitim $5 yo'qotaman, $15 topaman. Tushunarli? 5% risk qolmish chunki. $100 5% bu degani $5 degani. $5 bitta zelkaga risk qolman, 3 topolman, ya'ni 3 barobar topolman. $5 risk qolman, 15 topolman. Har bitta bitimga imamni qizumas necha pips bo'ladi? Xohlasa 10 pips bo'lsin, xohlasa 50 pips bo'lsin, xohlasa 25 pips bo'lsin. Biz baribir yo'qotayotgan summamiz $5 bo'ladi, topayotgan summamiz 15 bo'ladi. Bu vaziyatda ikkita take profitimiz har bittasi 15 dan $30 bo'ldi. Mana bitta stop loss olganimiz $5. Sizlarga aytdim, 5 risk qilamiz, 3 barobar topamiz. Bu birinchi kundagi. Endi ikkinchi kun. Ikkinchi kun xuddi shunaqa statistika, faqat ikkita tepa bo'lmadi. Bizda bitta tepa, ikkita stop loss bo'ldi. Endi bo'lib qoladi shunaqa vaziyatlar ham. Ikkita stop lossimiz bizda $10 bo'ladi, bitta take profit $15 bo'ladi. Mana. Ikkinchi kun. Endi 3-kunni ko'rib chiqamiz. 3-kunda bizda 3 ta stop loss bo'ldi. Shunaqa vaziyat kelib qoldi, shunaqa joyi kelib qoldi. 3 ta stop loss yedik. Mana bilan polni o'chirib tashlaymiz. Uchta stop loss $5 dan $15 bo'ladi. Eslab qolinglar. Mana 3-kun. 4-kun yana xuddi shunaqa ikkita stop loss, ikkita tepa, bitta stop bo'ldi. Uzr, men buni shuni o'chirib boshqatdan yozaylik. Men buni просто 4-kun qilib qo'yam bo'ldi. Mana 4-kun. 5-kun ham xuddi shunaqa vaziyat bo'ldi. 5-kun. Endi bu yerda nimani ko'rishimiz mumkin? Qaranglar, 5 kun 5
5 savdo kuni va 5 savdo kunida biza 5 ta har bitta bitimga har bir kuni, ya'ni har kuni biz 3 ta bitim ochamiz. 3 ta bitimni har xil variantini ko'rib chiqdim. Mana faqat stop emas, har xil vaziyatni ko'rib chiqdim. Ya'ni sredniy oldim. Birinchi kuni bizda 2 ta tepa, bitta stop loss bo'ldi. Ikkinchi kuni bitta take profit, 3 ta stop loss bo'ldi. Uchinchi kuni 3 ta stop loss bo'ldi. To'rtinchi kuni 2 ta tepa, bitta stop loss bo'ldi. Beshinchi kuni ham 2 ta tepa, bitta stop loss bo'ldi. Endi prosta hisoblab chiqamiz. 5 kunning ichida nechta take profit bo'ldi? Xo'p, demak. Xo'p, tepa mana bunaqa qilaman. Qaranglar. 2, 3, xo'p, 5, 7. 7 ta tepa. Stop loss esa, stop lossdan bitta sanab ko'ramiz. Xo'p, 3, 6, 7, 8. 8 ta stop loss. Win rate nechi bo'lyapti win rate? 16 ta bitim почти bir 40% ga teng. Ya'ni yutish ehtimolligi 40%, 60% zarar, 40% foyda degani bu vaziyatda. No, главный narsa bizga win rate emas, eslab qolinglar. 10 ta bitimdan 10 ta tek olish emas bizga. Bizga qiziq narsa bu bitta tekimiz necha barobar qoplab ketishi o'sha narsani. Ya'ni bitta to'g'ri qilgan qarorimiz noto'g'ri xato qilganimizdan necha barobar qoplab ketishi. Xo'p, общий mana shu vaziyatda o'zida biz qaranglar qancha foyda qilamiz. Общий balans. Xo'p. Общий balans $100 edi. Har bitta bitimga $5 risk qilgandik. Birinchi kuni birinchi kunda o'zida $30 topdik, $5 yo'qotdik, $25 foyda. Ikkinchi kuni $15 topdik, $10 yo'qotdik, $5 foyda, 25 ga 5 ta qo'shib 32 kunda. Uchinchi kuni biz 3 ta stop loss olib $15 zarar. Ya'ni mana vaziyatda qancha edi? Adashmasam 25.5, 30 dan 15 ta tashlaymiz, $15 pribel. Ya'ni 3 kun ichida biz $15 foydadamiz. 4-chi kuni esa biz $25 foydadamiz. 5-chi kuni ham 25, 50, mana bittaga 15, 50 plus 15, $65 foydadamiz. Ya'ni $165 balans bo'ldi. Общий balans. Endi bu narsani foizlarda hisoblasak, foizlarda. Xo'p. 5%, 10% plus 10% plus. Xo'p, qaranglar, 10%, mana ikkita take profitimiz 10%, minus 5%, chunki bitta stop loss bo'lgan. Xo'p, plus mana bitta take profitimiz. Yo'q, uzr adashdim. Bizani bitta zelkaga 5% risk olamiz, topayotgan summamiz 3 barobar bo'ladi, ya'ni 15%. Ya'ni bitta take profitimiz bizani 15% bo'ladi. Bu degani biz mana vaziyatda ikkita take profit olganmiz birinchi kun. 30% degan. 30% dan 5% olib tashlaymiz. Endi bitta take profit yana xuddi shunaqa 15% dan ayirib tashlaymiz. 10% da, chunki biz ikkita stop loss olganmiz va yana ayiramiz 15% da, chunki yana 3 ta stop loss bo'lgan. Qo'shamiz bunga ikkita take profit. Bu ham xuddi shunaqa 30%. Iz zarar minus qilamiz 5% da. Yana qo'shamiz 30% da. Yana minus qilamiz. Общий hisobdagi chiqayotgan agar hisoblab chiqsanglar, общий hisobda tak mana qaranglar 25 ga 15 40 40dan 10 dot tashlaysizlar. Tak 30 15% qolyapti, 45% bo'lyapti, 40% bo'lyapti, 40% ga 70% bo'lyapti, 30 70% bo'lyapti, 65%. Mana общий hisob. Xuddi shunaqa, ya'ni qanaqa hisoblab chiqamsam xuddi shunaqa vaziyat. Mana manba haqiqiy tradingda reallik kaliti, ya'ni analiz qilgandagi reallik haqiqiy kalit. Agar mana shu targoviy plan bo'yicha sizlar amal qilsanglar, sizlar hech qachon zarar qilmaysizlar. Qaysi ma'noda? Shotinglarni slip qilmaysizlar, zarar qilishinglar mumkin, shotinglarni umuman slip qilmaysizlar. 100%. Slip qilgan любой odam bilan gaplashtirib, любой odamni lichkasini beringlar, o'sha slip qilgan odamni даже keltirib beraman. Hamma ayb endi bilimi bilan-da, agar bilim yaxshi bo'lsa, qayerdadir o'qib chiqqan bo'lsa, o'zini tarbiyalashida bo'ladi. Misol uchun shunaqa joy keladi, u stop loss olgan joyda kattaroq risk qiladi, stopida slip bo'ladi. Yoki take profit olgan joyda kamroq risk qiladi, stopni ko'proq risk qiladi. Yoki 5 ta take profit olgandan keyin faqat dagon tuquradi, overtrade qiladi, ya'ni ko'proq trade qiladi, zararga kirib ketadi. Ko'p zararlar, ko'p foydalar mana shu narsani orqasidan kelib chiqadi. Ya'ni risk management degan tushunchani biz o'shaning uchun ishlatamiz. Ya'ni misol uchun sizlarga bugungi analizimdan keltirib beraman. Primer tariqasida. Xo'p, buni bitta rasmga olsam sizlar uchun.
Tak, voy. Tak, mana bu qanaqa turganda endi? Bundoq qilaman. Screenshot qildim. Sizlarga shundoq o'zingizlarga tashlab qo'ymasam, xo'p, demak, tashlab qo'ydim buni. Endi mana bugungi savdoimni sizlarga ko'rsatib beraman. Bugungi savdoimda nima bo'ldi? Demak, o'zim ozgina kichikroq tariflarni savdo qilaman, noto'g'ri tushunmaysizlar. Xo'p, mana men pashtek yaqinlashib qolibdi. Demak, bugungi savdo sistemamda qaranglar. Xo'p, men bittan analizim bo'yicha ideyamda savdo qildim. Aytgancha, eslicho, yaqinda paydo bo'lgan trader emasman. Xudoga shukr, hali xudo xolasa fevral oyida, ya'ni kelayotgan yil уже 4 yildan oshiqroq tajribam bor bu yo'nalish, bu soha bo'yicha, SMC yo'nalishi bo'yicha 4 yillik tajribam bor. O'shaning uchun u narsani yaqinda kirib kelgan savdogar deb o'ylamanglar. Xo'p, demak, davom etamiz. Men bu vaziyatda IHCdan buy kirganman. Men vaziyatda IHCdan buy kirilgan. Ozgina uyqusirab kirganman, to'g'risi, noto'g'ri tushunmaysizlar. Ozgina strukturani noto'g'ri aniqlab qo'yman. Bu yerda stop oldim. Bu yerda bitta stop bo'ldi. 1% risk qilganman. Bir risk bor, bu yerda minus. Xo'p, men bitta sell tiqolma, уже bu yerda limit olmayapman. Ya'ni bozor kirayotgan joyimga kelib bermadi, o'shaning uchun kirmadim. Xo'p, men bitta sell kirganman, bu yerda take profit oldi. Mana ko'rishingiz mumkin, 5 risk reward, ya'ni 1 yo'qotishga tayyorman, 5 topolman. Bu yerda 1 yo'qotdim. Bu yerda risk reward 6 edi. 6 risk reward, ya'ni take urganimda 6 topardim. Yo'qotayotganim 1 edi. Xuddi shunaqa boyagi statistika bo'yicha. Xo'p, menimcha limit qo'yaman yana 6 ga. Bu yerda уже kelmayapti limitimga, уже kirmadim buni. O'chirib tashladim buni. Endi dalsha davom etolman. Уже ozgina kech tushdi. Men bittan xuddi shunaqa likvidnoslarni yechgandan keyin kiryapman, sell. Bu yerda уже zarar qildim. Stop oldim yana bitta. Ko'tariladi, keyingi bo'yim keldi, keyingi zonda sell kirdim. Уже ma'minim yaxshigina yurib berdi va o'rtada chiroyli formatsiya bo'lgan payt yana bitta sell qoldim. Bu vaziyatda mana 10 satashanga topdim. Ya'ni 10 risk reward bu yerda daromad bo'ldi. Bu degani $10 yo'qotib, mana shu vaziyatda $100 topdim, grubo говоря. Xo'p. Endi mana bu yaxshigina yurib berdi, take profit kecha borib berdi, lekin sразу BU qildim, ya'ni bizubitga qildim. Buni tajribasi bor savdogarlar nimaligini biladi bu narsani. Ya'ni BU degani bu stop lossni bitim ochilgan zonaga tushirib qo'yasiz. Mabodo sizga qarshi yursa ham sizni zarar qilmaslik uchun. Bozor shundoq stopimni ozgina bizubitkam urdida 0 deyapti deb, men bitim shuncha foyda turgan bitim yopmadim, 0 deyapti deb, oqib ketdi, full take profit. Mayli, bu bozor bu, noto'g'ri tushunmaymiz. Xo'p, endi hozirgi vaziyatda mana bitta sell ideyam bor edi, chiroyli kirilgan edi. Prosta xuddi shunaqa yana bozorda o'zini logikasi bo'yicha stop lossni bitta urib, ya'ni sweep qilib, bu liquidity sweep, bu bizga hech qanaqa buni aloqasi yo'q. Iloji boricha mana bitta yana bitta sell tiqib olgan bo'lishim kerak edi, prosta ulgurmay qoldim, ko'rmay qoldim to'g'risi. Bo'lmasa tiqqan bo'lardim. Bu yerda mana ko'rishingiz mumkin, уже agar stop olmaganda edi, mashina o'zi 18 barobar yurib bergan bo'lardi. Ya'ni bu vaziyatda $10 risk qilib, $180 bitta bitimdan topib olardim. Endi $10 risk qilmayman. Risk qilsam kamida bir $100-200 risk qilaman. Ya'ni $100 risk qilsam 1800 topaman mana shu bitimni o'zida, grubo говоря. No, ko'rishingiz mumkin, bu bitta stop edi. Bu norma holat bu. Bu narsani to'g'ri tushunamiz, bu bozor bu. Endi общий hisobda qaranglar. 1 2 3 4 5 6 7 ta 8 ta bitimdan qancha daromad qildim? Ya'ni 8 ta bitimdan qancha daromad bo'ldi? Xo'p, birinchi bitimim stop urdi. Ya'ni ikkinchi bitim limit olmadi. Ya'ni 8 ta bitimdan bitta, ikkita, 3 ta stop bo'ldi. Ya'ni 3 risk reward, 3 ta stop. Men bitga bundoq qilib, kichkina qilib yozib qo'yaman sizlar uchun. 3 ta sell, 1 errordan 3 error bo'ladi. Xo'p, endi nechta take profit? Bitta take profit, ikkita take profit. Tak. Ikkita take profit, nimadir qolib ketdi shu yerda. Bitta take profit, ikkita take profit. Все, ikkita take profit ekan, ikkita tepa oldim. Endi eng qizig'i shu yerda, ya'ni ikkita take profit oldim bu vaziyatda. Lekin degan gapi ham bor. Ya'ni qaranglar, mana shu vaziyatda bitta take profitdan biriga 5 satnashini yopilyapti. Bitta take profitdan biriga 10 satnashini yopilyapti. Ya'ni 15 error. Xo'p, bitta bu bo'ldi, ya'ni bizubitga degani bu, 0 degani bu. Nechta limit olmadi? 1
ikkita limit olmadi. Mana. Общий 3 6 8 da. 8 ta bitim, ikkita limit olmadi, aktiv bo'lmadi bitim. Bitta BO oldim, mana bu katta bitim BO oldi. Ikkita take profit oldim, 3 ta stop loss oldim. Win rate bo'yicha juda katta zarardaman, win rate bo'yicha, lekin riskim juda kam bo'lgani uchun, ya'ni соотношение riski прибыли bilan risk reward katta bo'lgani uchun baribir foydada chiqdim. Ya'ni o'sha shotimni 3 barobar qoplab oldim. Qaysi valyutada? Qarang. Mana shu vaziyatda har bitta bitimga agar $100 balans deb olsak, va statistikani hisobladik-ku, $100 balansdan har bittasiga $5 dan risk qilsak, xo'p, 3 ta stop lossimni o'zida $15 yo'qotdim. Ikkita take profitimni o'zida, qaranglar, ikkita take profitimni o'zida biz $75 foyda qildik. Plus minus qo'rsanglar, shu yerda $60 pribili chiqadi. Sizlar bir haftada topayotgan pulinglarni boyaga tepadagi hisoblab chiqqanimizda kuniga 3 ta 4 ta bitim ochib, o'sha 4 ta 2 ta bitimni o'zida mana bunaqa natija bor. Sabab chunki endi tajriba birinchi o'rinda, opit katta, ya'ni sekin-sekin mashina qilib o'rganilgan. Yo'nalish yaxshi, yo'nalish risk kam, foyda kattaroq, o'shaning uchun mashina narsa. Endi stop loss deyotganlarga, stop loss bu normal holat bu. Hali hech qaysi trader taniyman stop loss olmaganni, zarar qilmagan, slip qilmagan traderda. Bizning ishimiz shu. Bizning ishimiz mashinaga iborat. Stop loss olish, to'g'rilash, stop loss olish, to'g'rilash. Hayot ham xuddi shunaqa. Qiyinchilik bo'ladi, yengillik keladi. Qiyinchilik bo'ladi, yengillik keladi. Xuddi shunaqa narsa. Tushunarlimi? Mana bunaqa real savdo bilan sizlarga ko'rsatib beraman, shu tushunarliroq bo'lish uchun bu vaziyatda. O'shaning uchun harakat qilinglar, o'zingizlarning yo'lingizda dalshi bo'lishni qilishga, ya'ni ko'proq natija qilishga, ko'proq rivojlanib borishga. Bu sohada har bitta inson o'ziga yarasha maqsadlari bor. Har bitta itilik maqsad qo'yib qo'ygan o'ziga. O'sha maqsadga erishishga hammaga omad. Bugun sizlarga chiroyli mavzu o'tib berdim va chiroyli gaplar bilan sizlar bilan suhbat qurib berdim. Xudo xolasa sizlar bilan keyingi darslarda ko'rishamiz. Hammaga omad, charchamanglar. Hammalarni hurmat qilib, hammalarni birma-bir natija qilishda so'rab qolaman. Xudo xolasa dalshi bo'lishni qilamiz. Charchamanglar, sog' bo'linglar.